Assalomu alaykum Mahmudjon aka, shu avtomashinamiz 2020-yil ishlab chiqarilgan Cobalt 4-paysa. Holat yaxshi. Mashinani bitta orqa kirlosi, petnosi bor aka, sotiladi aka. Propan pakleni. 127000 yurgan. Shu orqa kirlosida petnosi bor. Salonlari 4-paysa 127000 yurgan. Propan pakleni tabletka aka. Shu avtomashinamizni sotamiz. Narxi 12000 naqdi. Variantga ham 6000 puli borga berib o'ramiz aka. Har dollar bo'lsa vodiy bo'ylab beramiz aka. Telefon qilishib o'rganing aka.